Darhaqiqat, ko'p millatli jamiyatlarda millatlar o'rtasidagi totuvlik, bag'rikenglik bu juda muhim omil hisoblanadi. Konstitutsiyamizda O'zbekiston Respublikasi o'z hududida istiqomat qiluvchi barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishi ta'minlanishini, ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratilishi mustahkamlab berib qo'yilganligi bu boradagi islohotlarning qomusiy asosi hisoblanadi. Hammangizga ma'lum, tarixdan o'zbek ham qoraqalpoq xalqi bir yil, bir mamlakat bo'lib, vatanimizni muqaddas bilib, qanchadan qancha sinovlarni birgalikda yengib, tinch totuv jasab kelmoqda. Asrlar davomida ag'a ini, do'st birodar bo'lib, bir xalqqa aylanib bo'lganmiz. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Xiva qalasidagi Arda Xiva xalqaro turizm orayының saltanatli ашылу мараsiminde өз сөзінде Амударияның екі жағасында жайласқан Хорезм һәм Қарақалпақ елін Алла Тағаланың өзі тағдырлес етіп жаратқан. Бұл екі қоңсы аймақтың тарихын, мәдениетін һәм үрп-әдетлерін бір-бірінен ажыратып көз алдымызға келтіру мүмкін емес деп тарихи хақиқатты баян етті. Бұл пікірді бүткіл қарақалпақ халқы мақтанышпен қарсы алды. Мен Отанымыз Өзбекстанның бір қарақалпақ перзенті сипатында президентimiz басшылығында әмелге асырылып жатырған істерді белсенділікпен қолдап қуатлаймын. Hurmatli deputatlar, bugungi murakkab va tez o'zgarayotgan zamonda millatlararo totuvlik va hamjihatlikni har qachongidan ham muhim deb bilaman. Chunki jamiyatdagi tinchlik, barqarorlik va o'zaro ishonch har qanday taraqqiyotning asosiy sharti hisoblanadi.